Yurtimizda Xonobod nomi bilan ataluvchi shahar va qishloqlar ko'p. Tarixshunoslarning aytishicha, shoh va xonlar farmoni bilan obod qilingan joy keyinchalik Xonobod deb atalgan. Andijon viloyatidagi ko'rkam va go'zal Xonobod shahri ham ulardan biri. Qo'qon xonligi davrida bu hudud Beshkapa deb yuritilgan. Mahalliy rivoyatga ko'ra, Qo'qon xonlari Xonobod atrofidagi to'qay zorlarga kelib, shikor uyushtirib, dam olishni xush ko'rganlar. Shu bois bu manzil obodonlashtirilgan. Xonobod shahrining o'zini tarixi yoki bo'lsa nomiga, agar toponimik nomiga keladigan bo'lsak, diyorimizda bunday shaharlar ko'p. Masalan, Qashqadaryoda Xonobod shahri bor, Namangan shahrida Xonobod bor. U ham keyin mana Shahrixon shahar bor. Ular hammasi xonlar bilan bog'liq. Shahrixonda aynan Qo'qon xonini buyrug'i bo'yicha odamlarni ko'chirib, o'sha yerda shahar barpo etilgan. Xuddi shu ma'noda juda Qoradaryoni o'ng qirg'og'idagi so'limjay, to'qayzorlardan iborat, faunasi juda boy. Hozirgacha mana kakliklar, to'rg'aylar juda ko'p. O'sha paytlarda ham shunday bo'lgan, xon o'zini nafaqat sarhadlarni kengaytirish, balki o'zini hududini ham obodonlashtirib, irrigatsiya ishlarini olib borish maqsadida shu yerga ko'plab kelgan. Kelganda ana shu u xon tog', xon tug' deb har xil nomlar bilan gapiriladi. Xon tog'i, xon toq hozirgacha, lekin u xon tug' bo'lgan. Ya'ni xon kelib 5 ta kapa o'rnatgan va o'zini xonni o'zini tug'i bo'lgan, to'g'rimi? Bayrog'i, mana biz hozirgi tilda aytganimiz bayrog'ini o'rnatgan. Shundan ana shu yerni obodonlashtirish, irrigatsiya irmoqlarini Qoradaryodan irmoqlar qilib, hozir mana Shahrixon soy, Andijon soy va u yerda to'g'onlar qilib dehqonchilikka, ziroatchilikka rivojlanishiga, xalqqa qulaychilik yaratish uchun shu ishlarni qilgan. Shuning uchun Xonobodni birlamchi nomlaridan bittasi Beshkapa deb ham atalgan. Keyin ana shu xonni olib borgan ishlari, siyosati, o'sha yerda qilgan obodonlashtirish ishlari evaziga Xonobod deb aytilgan degan rivoyatlar bor. Viloyatning sharqida joylashgan Xonobod kengliklari Tyanshan tog' tizmalari bag'ridan boshlanadi. Tarixi ming yilliklarga borib taqaladi. Ayniqsa Kampir Ravot adirligi. Rivoyat qilishlaricha qadimda bir keksa kampir bo'lib, uning 3 nafar o'g'li bo'lgan ekan. Ular qishloqqa suv olib kelish uchun toqqa ketishgan, ammo qaytib kelishmagan. Ona esa qoyatosh ustida o'tirib, o'g'illarini umrining oxirigacha kutgan. Shu bu adirlik Kampir Ravot yoki Kampir tosh qoyasi deb ataladi. Xonobod kompleks ekspeditsiyasi a'zolari so'nggi yillarda bu yerda ilmiy tadqiqotlarni olib borishmoqda. Mana aynan biz aytgan hozirgi Kampir tosh qoyasi, mana shu qoya Kampir tosh degan. Buni mana ulkanligini ko'rib turibsiz. Tyanshan tog' tizmasining quyi qismi mana Farg'ona vodiysi bilan qadimda Titisli okeani bo'lgan, dengizi bo'lgan. Bu aynan mana shu hududlarda dengiz osti neft konlari bo'lgan qadimda. Mana ko'ryapsiz, qizildi rangda bo'lishini ham aynan ana shu dengiz osti neft konini portlab chiqqandan keyin unday kislorod kirmasdan yer ostida saqlangan qobiqlar minerallarga aylanib, mana ko'rib turibsiz, bular ana shu neft qoldiqlari. Bular mana bu pushti ranglar dengiz osti minerallari. Ular parchalanib ko'tarilganda ana shuni hisobiga bu yerda turli rangdagi toshlar paydo bo'lib qolgan. Shohid opa, biz endi qadimda deyapmiz, necha million yillar avval. Olimlar aytishlari bo'yicha 5 million yil avval baholangan. Lekin ayrim shunday jumboqli masalalar kelib qolyaptiki, izlanishlar shuni ko'rsatadi. Hatto tosh davriga oid qurollar ham kelib qolyapti. Bu degani u 5 million yil avval tosh davriga oid hayotdan qaysidir qismlarda bo'lgan.
Bugungi kunda qadimiy dengiz o'rnida katta tosh qoyalari va xarobalar qolgan. Ularga boqar ekansiz, tabiat mo'jizasi va tarix silsilasiga qoyil qolasiz. Axir ular mozining ne voqealariga guvoh bo'lgan abadiyat sadolari-ku. Mana qatlamlar, dengiz osti qatlamlari, uni qirg'oqlari, dengiz osti qirg'oqlari. Yillar, asrlar davomida dengizlar ko'tariladi, pasayadi. Ob-havo iqlimlarining nam havo bo'lganligi, issiq havo bo'lganligini ana shu qatlamlar orqali bilish mumkin. Bu yerda nam havo bo'lgan davrlardagi ana qatlamlar zichligi yuqori bo'lib, tosh shaklida bo'lib qolgan. Lekin iliq havo deganlar mana sekin-sekin yumshab qum tosh. Ko'ryapsizmi? Ana bu qatlamimiz ko'ryapsiz, sof turpo. Bu yerda 5 million yil avval okean bo'lgan bo'lsa, ana shunda okean qaytishi yuz bergan. Kampirravot adirligidagi chig'anoqlar vodiysi ham o'ziga xos mo'jizakor. Qator yillardan buyon bu chig'anoqlarni tadqiq qilib o'rganib kelayotgan Shohida opa, ular haqida bergan ma'lumotlari esa bizning hayratimizni yanada oshirdi. O'rta Osiyo tarixida bunday ko'rinishdagi chig'anoqlar bo'lmagan. Tepada chig'anoqlardan sirg'alar yasalgan. Aynan mana shularni yasalgan. Aynan mana shulardan hozir yana ko'rsataman. Bu yerda hozir ko'ramiz. Hammasi danakka o'xshaydi. O'rikdanak, shaftol danakka o'xshaydi. Lekin bu O'rta Osiyoda qayd qilinmagan chig'anoqlar. Hatto nafaqat O'rta Osiyo, dunyoda ham qayd qilinmagan bunday chig'anoqlar. Aytish mumkinki, siz qo'lingizdagi chig'anoqlar faqat shu yerda. Shu yerda bo'lgan. Mana bu turi ko'rsatilmagan. Bu ajoyib. Mana ko'rib turibsiz. Mana danakka o'xshaydi. Hammasi bir xil. Noyabligi ham shunda uni. Noyabligi ham shunda. Kampirravot adirligining janubiy sharqiy tomonida yana bir adirlik, avliyolar darasi bor. U ham ne mozi tilsimlarini o'z bag'rida saqlab kelmoqda. Bu yer qadimda avliyolar darasi deb atalgan. Mahalliy aholi avliyolar darasiga borib, eng og'ir bemorlar shifo topib keladi deb bu yerda mana qizil qumlar turibdi, qizil qumlarga ko'milgan. Bu yerda o'zida 18 ta shifobaxsh bulol suvlari bor. Bu yerda mana ko'rib turibsiz, dengiz osti qatlamlari ham tik holatda devor usulida joylashgan. Bular 2000 yil katta yomg'ir yog'ish oqibatida tepadagi adirlar yuvilib ketib, tagida asrlar davomida yastanib yotgan mana shu sirli tilsimlar
yuzaga chiqib qoldi. Ular asli mana buni mutaxassislar, arxeologlar bilan hamkorlikda ilmiy ishlar olib borganimizda bu devor emas, aksincha okeanni biz aytgandek dengiz ostini tub qatlami. Ana shu qattiq portlash oqibatida dengiz ostlari tikka bo'lib parchalangan. Mana ko'ryapsiz, pastda ham turibdi, boshqa joylarda ham hammasi ochilib yotibdi. Ularni tagida, ostida dengiz osti minerallari bor. Minerallarni o'z-o'zidan portlaganda o'zi bilan qobig'iga yopishtirib olib chiqqan. Mana ko'rib turibsiz, mana shular mineral. Ana shu minerallar bug'lanib, mana shu havoga ko'tarilib, qum holatga, tuproq holatga kelgan holati. Ularda o'z-o'zidan shifobaxshlik xususiyati mavjud. Chunki bular dengiz osti minerallarining tarkibidagi foydali moddalar buni ichida mujassam. Uni qadimiy aholi u shifobaxsh suv, shifobaxsh maskan, avliyolar darasi deb bulardan foydalanib kelgan. Xonobod kompleks ekspeditsiyasi a'zolari 2020-2021 yillarda avliyolar makonidan dengiz sathidan 857 metr balandligidan asrlar davomida ko'milib ketgan bitta blokni, shuningdek, yana shu daradagi 740 metr balandlikda bo'lgan 11 ta buloqni topib, ko'zini ochishdi. Buloqlarning atrofida qadimiy dengiz osti qatlamlari tektonik harakatlari sabab tik bo'lib qolgan devor sifat yotqiziqlari tuproqlardan tozalandi. Ekspeditsiya a'zolari yana ko'plab tarixiy ashyolarni topishga muvaffaq bo'ldilar. Qazirma ishlarimizda ham juda ham ko'p boy tarixni topyapmiz. Ana shu tarixda ham ko'rsatilgan minerallardan taqinchoqlar, buyumlar, hattoki ko'za buyumlariga qo'yilgan yasalgan gullar, chizilgan gullar aynan mana shu angob moddasidan bo'yoqlar yasalib chizilgan. Naryoqda juda ham ko'p qimmatbaho angob turlari bor. Ular mana hozirgacha Samarqand, Buxorodagi tarixiy obidalarga berilgan ranglar hozirgacha aniqlanmagan. Aynan mana shu joy binolarga ishlatilgan bo'yoqlar, konlari bor. Ular ashi qadimiy aholi tomonidan alohida himoyalanib, tepalariga g'ishtlik usulda yotqiziqlar yotkizgan. Bu yerda nafaqat hunarmandlar, balki bu yerda ishlab chiqaruvchi soha vakillari ham yashagan, bu yerda himoyalab, bu yerda yangi g'oyalar bilan qadimiyatdan ham ekspert qilish xususiyatlari bo'lgan. Mana bu yerda juda ham ko'p boy manbalar, tabiiy madaniy boyliklarimiz borligi tufayli ham aholi o'z maqsadlarida shu joydan foydalanib, hattoki buni biznes sohasiga ham kiritgan. Hunarmandlar shaharchasini izlari topildi. Mana juda ham hozir aholi bilan bo'lgan suhbatlarda ham arxeologik qazilmalardan topilgan buyum, asoriy atiqalar ham qadimdan bu yerda hunarmand aholi, ishbilarmon aholi yashaganligini ko'rsatib turibdi. Aynan mana shu joylar, mana lekin asrlar davomida, yillar davomida mana bu minerallarni o'sishi natijasida ko'ryapsiz, bu joylar qisilib borgan. Bu hududlar o'sish bo'lgan. Kengayish doniga o'sish sababiki buni ostida mineral konlari bor. U minerallar o'z-o'zidan davrlarga qarab o'sib boradi. Argilit hamda angob moddalari. Ajdodlarimiz zakosiga qoyil qolmasdan bo'lmaydi. Qadimda me'morlar o'zlari qurgan binolarning mustahkam bo'lishi uchun 40 qorishmasini qo'shishgan. Bu bugungi quruvchilar ishlatadigan sementga to'g'ri keladi. Aynan shu qorishma qo'shilib tayyorlangan zina poyalarini ko'rdik biz bu yerda. Bu yerda sement ishlab chiqaruvchi qadimda qar mahsulotlari ham bo'lgan. Aynan ana shu qardan foydalanib, mana Amur Temur davriga oid yotqiziqlar bor. Mana buloqlarimizga pog'ona-pog'ona zina poyalar ishlatilgan. Ana shu zina poyalarga ishlatilgan alohida dastaklar, yotqiziqlar qar bilan qorishilib sement, ya'ni hozirgi davrda sement degan. Ana shunday ishlab chiqarilgan mahsulotlardan namunalari bor. Ayniqsa bu yerda topilgan ana shu tarixiy yotqiziqlarni
Shahri Sabzda Amir Temur xiyobonlarida yotqizilgan. Aynan anaqlarda namunalari ham. Lekin unga Amir Temurga qadar ham qadimiy aholi tomonidan yana alohida yotqiziqlar berilgan. Ularda ham turlar. Bu yerda 3 davrga oid qurilish ashyolari topilyapti. Hozir yana chuqur o'rganilyapti, lekin ko'p mahsulotlarimiz hali davri aniq belgilangan yo'q. Bu to'g'risida izlanishlar olib borilyapti, davom etmoqda. Boya sizga ko'rsatib o'tdim, pastda tepada osha Samarqand, Buxorolarda qurilishida hali bezak berilgan rangdor toshlarga qanday bo'yoqlar ishlatilgan degan plitkalarga. Aynan ana shu bo'yoqlarni tayyorlaydigan qarlar, turli angoblar qurilish sohasida ishlatiladigan. Bu yerda ana shu qadimda koni bo'lgan. Mana ko'ryapsiz, qadimgi ajdodlarimiz bu konni zirhlab saqlashgan. Mana hozir yana yuqorida ko'rsatildi. To'rburchak, bu odamlar buni mutaxassislarimiz, geolog olimlarimiz ko'rdi. Avvaliga biz tabiiy toshlar deb o'ylagandik, lekin tekshirishlar natijasida bu sun'iy ravishda qolipga solib qilinganligi aniqlandi. Qarang, bularda hozirgi zamonda ishlatilayotgan qurilish ashyolarimizga qo'shil qilingan toshchalar. Toshchalar. Endi bu hali ko'ryapsiz, yopirilib nimaki bo'lsa, yumilib berkilib ketgan. Hozirgi tadqiqotlarimiz bu hududga hali yetib kelmadik, lekin aniqladik, bu yerda kon bo'lganligi mana ko'rinib turibdi, rangdor. Pastda aytgan qolish tepada bo'lgan. Tepada bo'lgan. Mana shular. Buni ashi qadimiy ajdodlar buni haligi balki yomg'irlardan, balki qandaydir himoyalash sonasida bu devorlar bilan mustahkamlab buni himoyalagan. Demak, ota-bobolarimiz zakovatiga qor qolmasdan. Albatta. Eng qizig'i mana O'zbekistonni, O'rta Osiyo madaniyatini bizga yoshligimizdan tarixda 4-5 asrlarda madaniyat rivojlangan xalq deb o'rgatgan. Lekin mana hozirgi kunda tarixchilarimiz, arxeologlarimiz olib borayotgan izlanishlari nafaqat bu yerda, balki butun O'rta Osiyo miqyosida juda ham qadimdan madaniyati rivojlangan tarix ekanligini ko'rsatib beryapti. Buni men ko'rsatib yana nima qilmoqchiman, mana ko'ryapsiz. Bular bo'yoq. Bu ham nihoyatda sifati yuqori angoblar, angoblarda turlari juda ham ko'p bo'lgan. Aynan mana shular ana shu qurilish sohasida ishlatilgan. Ko'ryapsiz, bularni himoyalangan holatda saqlab, qandaydir devor qilib, o'shani zirhlab qo'yishgan. Bu yerda o'choqlar, kul izlari, olov izlari chiqdi. Demak, bu yerda qandaydir bir ishlab chiqarish sohasining bazasi bo'lgan. Hozir ombor bo'lgan. Rivoyat qilishlaricha, Sohibqiron Amir Temur Yanshan va Pomir tog'larigacha bo'lgan hudud chegaralarini mustahkamlash uchun Mo'g'ul bosqinchilari bilan janglar olib borgan. Xonobod adirliklarida kechgan janglarda yaralangan Mo'g'ul askarlari daraga chekinishib ketar va tez orada yana paydo bo'lib jangni davom etishardi. Sohibqiron o'z ayg'oqchilariga buning sabablarini bilishni buyurdi. Ayg'oqchilar adirliklar ortida, daraning tepasida gumbazlar bilan o'ralgan sehrli tirik suv bulog'i borligini,
Undan suv ichgan kuchga to'lishi va yaradorlar buloq atrofidagi qizil tuproqlardan yarasiga surtsa, qisqa muddatda davo topishini aniqlashdi va bu haqda Amir Temurga yetkazishdi. Shundan so'ng tunda bu dara qo'lga olinib, mo'g'ullarni quvib chiqarishadi. O'zlari egallagan afsonaviy shohbaxsh buloq atrofida bir necha kun dam olib, yaralarni qizil rangli tuproq bilan davolashdi va o'zlarida g'ayri tabiiy kuch-quvvat topib, janglarga kirishib, g'alabalarga erishgan. Balki bugun ekspeditsiya a'zolarining Xonobod adirliklarida topishgan buloqi ayni o'sha g'aroyib buloqdir. Mana hozir shu tepaga chiqdik. Maqsad shu buloqni ko'rishinglar edi. Bu haqiqatdan eng shifobaxsh xususiyatga ega boy bo'lib, dengiz sathidan 857 metr balandlikda joylashgan. Mana shu joyda topilgan 18 ta buloqlardan eng yuqori qismida joylashgan bu buloq. Buni tarkibi eng yuqori boy xususiyatga ega. Sababiki inson organizmida kremniy moddasi 0.4% bo'lsa, bu yerda kremniy kislotasini bu suvda tarkibida 0.6%. Bu degani inson organizmiga, nafaqat inson organizmiga, tirik jonzotga eng kerakli bo'lgan barcha minerallarni o'ziga mujassam qilgan. Sababiki bu mana ko'rib turibsiz, eng yuqori qatlamda joylashgan. Bu dengiz osti qatlamlaridan ana shu dengiz osti portlaganda mana minerallarni o'ziga olib chiqadi-yu. Bu ana shu 857 metr balandlikda suv o'zini relyefini buzib, ana shu minerallarni o'zini tarkibiga so'rilib chiqayotganligi uchun ham, balandlikda bo'lgani uchun ham tarkibida juda ham katta minerallarga boy xususiyatli shifobaxsh suv hisoblanadi. Buloqlarning topilish tarixi juda ham qiziqarli bo'lgan. Bu yerda mana ko'rib turibsiz, zinapoyalar qo'yilgan. Mana Amir Temur davriga oid, undan oldingi davrlarga oid, hatto Qoraxoniylar davrida 3 davrga oid qurilish ashyolari bor. Bu demak, qadimdan ham bu buloq foydalangan. Faqatgina qaysidir davrlarda, asrlar mobaynida o'z-o'zidan bu yopilib, yumilib ketgan. Pastdagilarda mahalliy aholi foydalangan, lekin bu suv yer ostida berkilib ketib, tabiiy zarar ko'rib, qish qiro deymiz, mana minerallarning o'sishini oqibatida o'z-o'zidan yumilib ketgan. Xonobod adirliklari va avliyolar makoni tepasidan pastga qarasangiz, tobora chiroy ochib borayotgan Xonobod shahri ko'z oldingizda kaftdek namoyon bo'ladi. Bugun adirlik atrofidagi ko'kna manzil va makonlar tarixini yanada kengroq o'rganish, bu joylarda turizmni rivojlantirish borasida xayrli ishlarga qo'l urilgan. Ishlab chiqilgan rejada ko'plab sayyohlik inshootlari, xizmat ko'rsatish shaxobchalari, ochiq osmon ostidagi muzey tashkil etilishi ko'zda tutilgan. Demak, Xonobodga kelgan kishi uning moziy tilsimlari bilan tanishish barobarida maftunkor tabiatidan ham bahra olib qaytadi.